Assalomu alaykum Braziliya, assalomu alaykum Rio de Janeiro. Olimpiada 2016 ishtirokchilari, o'zbekistonliklarga alangali salomlar. Biz sizlarning yutuqlaringizni ko'rib g'ururlanib, faxrlanib, kayfiyatimiz ko'tarilib, sizlarni uzoqdan bo'lsa-da ruhan qo'llab-quvvatlab turibmiz. O'ylaymizki, oldindagi katta musobaqalarda, olimpiada o'yinlarida sizlarga faqatgina omad va g'alaba yor bo'ladi. Sizlarda mana bunaqangi oltin medallarni, kumush, bronzalarni kutib qolamiz. Butun xalqimiz sizlar bilan birgalikda O'zbekiston sizlarga alangali salomlarni yo'llaydi. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Baxtimizga sihat, salomatlikda yorug' yuz bilan ulkan zafarlar bilan qaytib kelish sizlarga nasib etsin. O'zbekiston olg'a! O'zbekiston chempion!